Xalqimiz tafakkurining betakror mo'jizasi, Navro'z ajdodlarimizdan bizga meros bo'lib kelayotgan o'lmas qadriyatlardan biridir. U asrlar mobaynida insoniyat taraqqiyotining har bir yutug'idan doimo kuch va quvvat olib kelgan. Qadim-qadim zamondan Navro'z bizning hududimizda xush baraka so'rab turli marosimlarni o'tkazishgan. Navro'z O'rta Osiyoda yashagan qadimgi dehqonlarning bahoriy udumlari to'plamni e'zozlash, suv, olov, tuproq, quyoshga sig'inish bilan bog'liq marosim va e'tiqodlar asosida paydo bo'lgan umumxalq bayramidir. Bu bayram yerni sevishga, mehnatni qadrlashga, ko'klam mo'jizalaridan lazzatlanishga, hayotning boqiyligiga iymon keltirishga o'rgatadi. Navro'z eski yil tugab, yangisi boshlanadigan, dehqon umid bilan yerga baraka urug'i qadaydigan, cho'pon qo'y qo'zalarini yam-yashil o'tloqqa yoyadigan saodatli kundir. Bu kunda ezgulik tantana qiladi. Bu kun mangulikka daxldordir. Fasl boshi yil boshidan Navro'zim, fasllarning sirdoshidan Navro'zim, boy chechaklar boshlarini silagan, to'rt faslning quyoshidan Navro'zim, bulbul ketmas bog'larimga xush kelding, men yayragan chog'larimga xush keldingiz.